Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan bugun yana ko'rishib turganimdan xursandman. Bugun haftaning yakshanba kuni, 6-may. Xohlasa hozir bir joyga chiqib ketyapman. Qayergaligini o'ylab ko'rishingizga sizlarga 5 daqiqa vaqt beraman. O'ylab ko'rishingiz mumkin. Albatta hozir o'sha joyga borganimdan keyin sizlar bilan ko'rishamiz. Ungacha bo'lsa kamerani o'chirib turishga to'g'ri keladi. Mana azizlar, sizlarga aytgan joyimga yetib keldim. Bu Olimpiyskiy stadion edi. Bu stadionda bu yilgi, ya'ni 2018-yilgi UEFA Chempionlar Ligasi finali o'tkazilishi belgilangan. Demak, bu stadion haqida ozgina ma'lumot berib o'tib ketsam, bu stadion birinchi bor qurilganda 1923-yilda qurib bitkazilgan ekan. O'sha paytdagi odam sig'imi 14 mingta bo'lgan. Ayni paytgacha bir necha bora konstruksiyalardan o'tib 70,050 ta odam sig'imiga ega, do'stlar. Demak, finalchilar aniq, finalda kim o'ynashi aniq. Buni hamma biladi. Demak, mana shu stadionda final o'tadi, do'stlar. Final bo'lib o'tadi. Demak, men hozir orqa tarafida turibman stadionda. Hozir sizlarga old tarafini ham o'tib ko'rsatishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha ko'rishni sizlarga maslahat berardim. Dahshat bo'ladi hozir. Old tarafda katta maydon bor. O'sha tarafga o'tib, hozir sizlarga ko'rsataman o'sha tarafni. Demak, ayni paytda hozir bu stadionda remont ishlari ketyapti. Ya'ni ta'mirlashyapti. Aynilarni artib chiqishyapti, mana shu aynilarni. Mana demak, stadionning oldi tarafidamiz. Mana ko'rib turganingizlardek yozib qo'yibdi: Final Liga Chempionov UEFA. Mana bu yoqlarda avtomatlar joylashgan. Odam turmaydi hech qanaqa. Biletinglar bo'lsa shunda tiqasizlar, o'tib ketaverasizlar. Bu yoq tarafda maydon bor mana. Xudo xolasa, mana shu maydon odam bilan to'lib toshadi o'sha kuni. Haqiqiy futbol shubuhi hukm suradi bu joylarda. Baqir chaqir, to'polon. Taxminan mana shu joyga monitor ossa kerak menimcha, fikrimcha. Yana bilmadim. O'sha kuni xudo xolasa sizlar bilan birgalikda ko'ramiz nima bo'lishini. Men ham bunaqa katta futbolga birinchi marta tashrif buyuraman, xudo xohlasa. O'sha kuni niyatim bor bilet olib, ichkariga kirib, ichkaridan tomosha qilish. Agarda bilet ola olmasam, mana shu tashqaridan prямой efirda sizlarga ko'rsataman. Dahshat bo'ladi, do'stlar. Albatta, vaqtingizni ajratib kiringlar, do'stlar. Chunki Muhammad Saloh keladi. Muhammad Saloh. U asli tagi zoti o'zbekdan, uni ota-bobosi o'zbek uni. Muhammadda u Muhammadjon. O'zimiz O'zbekistondan chiqqan bola o'zi. Mana ko'rgan bo'lsanglar, men o'z ko'zim bilan ko'rib turibman. Zidanda hech qanaqa ayb yo'q edi. Polan bir chekasidan ketayotdi. Yani bir chekasidan ketayotdi. 2 metr narida italiyalik futbolchi kelayotdi. Shu birisi deb qo'ydi-da. Bu eshitib qoldi, biz eshitmadik. Shart to'xtadi. Nima dedi? Bu narsa dedingmi dedi? Shunday oldi keldida, ko'kragiga lazerni persel bilan chiqdi bitta qo'ydida. Nima dedi? Tap deb yerga tushdida, chalasi ko'rilgan xorazda pichirladi qoldi, tamam. Bunaqasi bo'lmagan. Bu tun jahon huvdi. Pichirlab bu yotibdi, sudya yugurib keldi, bakovaylar keldi, masalalashib, savishani bo'ldi. Katta qaror chiqarishib, qizil qog'ozni ko'rsatdi. Zidan shart chiqib ketdi. Qo'rqmadi. Kalla qo'yishgan qo'rqmadi, chiqib ketishgan qo'rqmadi. Shart chiqib ketdi. Oxirgi o'yini qo'rqmadi. Nima uchun? Chunki Zayniddin-da u. Bu o'zimizni O'zbekistondan chiqqan futbolist-da u. Ota-bobosi tagi O'zbekistonlik bo'ladi. Albatta, bu hazilda do'stlar, hazilni o'z o'rnida qabul qilasizlar degan umiddaman. Keyin yana bitta narsani eslatib o'tsam, 9-may kuni xudo xohlasa ishga chiqmasam, o'sha kuni ham blog olishga harakat qilaman. Kanalimni kuzatishda davom etinglar, do'stlar. Videom yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'linglar, do'stlar. Muhimi o'zingizlarni doimo asrab avaylanglar. Sizlar men uchun juda ham qadrlisizlar. Sizlar agar meni poddeshka qilib, kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlamasanglar, men bu YouTube'da yurmagan bo'lardim. Mayli, do'stlar. Nima bo'lsa ham o'zingizlarni asrab avaylanglar. Xayr, sog' va salomat bo'linglar.